Hammalarga salom bolalar. Sizlar bilan Frizi bo'ldi. Bugun 30 mingga Bulldropdan necha yuzga olib chiqib ketishimizni ko'ramiz. Ili kuyamiz. Bolalar, Telegram kanalimizga o'tib olamiz. Telegram kanalda tekinga promokodlar o'ynaladi, hozir ko'rsataman. Ссылка si kommentariyada bo'ladi. Mana bolalar, bugun promo o'ynamoqchiman. Promokodda nima qilamiz desanglar, tersanglar tekinga yashab beradi. Любой bitta o'tib qo'yamiz bolalar. Unda давай keysga ketdik. Lekin kuysa boru вообще. Хотя бы erib olib ketaylik 30 mingga. Xo'sh. Birinchi bo'lib har doimdek mana Морская дьявол, ya'ni dengiz maxluqmidi, o'zbekchasi shunaqa edi. Kommentariyada bo'ladi ссылка Telegramda. Telegram. Xo'sh, давайте bolalar, ochib ko'ramiz. Ketdi. To'xta, to'xta, to'xta. Voy, yomon plyusga bo'lardi. Давайте 3 tali ochib ko'ramiz. 3 57 ham, ha bo'ldi. Давай. 57, давай 100 ta berdi bizga. Давай 100 ta, 100 ta. Во. Хорош. Сразу endi botdan chiqamiz. Так, biza 232 ta. Ha, hozircha foydadamiz. Endi biza botdan курица degani bor edi. Ko'pinchalik yaxshi narsa tushyapti shu курица degandan. O'shani ochib ko'ramiz. Eyo. To'xtanglar. Qaranglar, hozir bitta animeli bor edi-yu. Yo'q, bulardan umuman ochmaymiz. Skufdan ochib ko'ramiz. Mashindan bitta dona, yo'q, ikkita. Давайте ikkita ochib ko'ramiz, nima tushar ekan, lekin katta minus bo'ladi. Voy! Yomon minus berdi. Altushka voy. Nima mashina ochdik? Voy, Makimadan ochish kerak. Mana mana shu Makima ham bitta ochib ko'raylikchi, Makimadan qanaqa berarkan. To'xta, to'xta, to'xta. Nima qilaman bu tuftay anaqani? Voy. 30 mingga kuydiryapti. O'sha bizda 14 mingmi balans qoldi. Voy. Давайте bitta aksessuar degandan ochib ko'ramiz, nima tushar ekan. Lekin unaqami bo'ldirib shi, хотя 60 yuz olib ketaylik. Hoppa, aksessuar degan qani bu yerda вообще Wi-Fi qo'tyapti что-то. Ham bo'ldi. Qaniydi? Bu emas. Voy. Mana shu yerda edi adashmasam. Mana shu atroflarda edi. Yangichasi qo'shilibdi mashinani ham. Xo'p. Давайте qani, voy izordi bu ham, mana mana aksessuari. Mashinani bor pulga ochamiz, qarab turinglar, yaxshi narsa tushib beradi degan umiddamiz. 5 taligi yetadimi? Yetsa kerak-a. 10 taligi yetmaydi. Давайте 5 taligi ketdi. Voy, o'ynashyaptimi bolalar? Давайте bitta ochib ko'ramiz. To'xta, to'xta, to'xta. Nima bo'ldi hozirgi endi? Oppo. 35. Yana bitta ochib ko'ramiz, nima tushar ekan. Keyin kez 2 ga o'tib ko'ramiz. Voy, pulni qaytarib olardik. Mana shu tushib bersa nima bo'lardi? To'xtanglar, курица dan или skufdan ochamizmi? Skufdan bitta ochib ko'raylik bolalar. Skufda ko'pinchalar omad kelayotgan ekan. Men umuman ochmaganman skufdan. O'shaning uchun skufdan bitta ochib ko'raman. Давай skufdan 503 mi degan, ana 503 ta tangalikdan o'zi bor edi, o'sha tushib qolsa вообще zo'r bo'lardi. Skuf mana 42 ta. Давайте. Так, ketdi, давай. Minus bersa. Хорош! Nechta edi bu skuf? Молодец. Atak to'xtanglar. Oldindan baho bermaymiz. Хорош. Так, ikkitali yo'q. Bitta ochamiz. Давайте bitta ochib ko'ramiz. Minusga tiqib yuboradi bizani, chunki men aytdim-u, minusga tiqib yuboradi. Bo'ldi, сразу botdan chiqamiz endi. Skufdan chiqamiz. Endi kuritsiyaga o'tib ko'raylik, давай. Keyin KS 2 ga o'tib ko'ramiz. Kuritsiya qani bu yerda? Qanida kuritsiya? Kuritsiya, kuritsiya, qani kuritsiya? Kuritsiya, kuritsiya, kuritsiya. Давайте bizda nechta? Donald Trumpmi? Ye degandan ochib ko'ramiz bitta. Давайте ketdi. Mana buni qo'yaylik. Yo, bu nechta ekan mana bu? Voy, ikkita. Mayli, uncha minus ham emas, plyus ham emas. Давайте ikkitali ochib ko'ramiz, nima tushar ekan. Bo'ldi, keyin meni hamkorligim yo'q. O'shaning uchun menga tufta narsalar tushadi har doimdek. 30 ming, vo, 30 ming kuyapti. Endi Puldrop ham endi o'ziga foyda qilish kerak-ku. Boru. Давайте mana 19 talikdan ochib ko'ramiz. Keyin case 2 ga o'tib, mana shu yoqdan yana bitta ochib ko'ramiz, case 2 dan ham. Так, ikkitali, yo'q, bittali ochaveramiz. 100 tushib qolsa вообще zo'r bo'lardi. Bunaqasi tufta o't. Voy. Так. Et 22 хорош mas. Так, case 2 ga yetmayapti даже. Qaranglar, sapyordan ham bizlarni minus ketib qoladi. Bolalar, kommentariyada eng zo'r hozir kommentariyada eng zo'r fikr qoldirsanglar, obuna bo'lib 60 yuz tashlab berishim mumkin. IDlarni yozib qolinglar. Voy, aytdim, minus ketib qoldi. Уже bo'ldi. Voy, yana bizga ozgina kerak, давай. 100 tushib bersa zo'r bo'lardi atak. Voy, bo'ldi, bizani uxlatdi. Oldim. Ana endi qaranglar. Hop. Obbo, 4 minus, voy, minusga chiqdi. O. Voy, Mamutga bosilmasin. Asab o'ynayapti bolalar. Voy. Endi nima bo'lsa bo'ldi, короче, bo'ldi. Bo'ldi, minusga chiqdi bizani. Olamizmi? 14 olamiz, bo'ldi. Xo'sh, endi 5 tikamiz. Bot bot. Voy, o'ynashyaptimi? Давайте 5.32. 5. Bolalar 30 mingga kuydirdi. Ya'ni 31 ming, 31 ming tashladim. Voy, shunaqa ham qiladimi? Katta summa tikib bo'lsa bo'lmas ekan. Bo'pti, hammalarga bolalar. Telegramga obuna bo'lib qo'ysanglar xursand bo'lardim. Kayfiyat yomon tushib. Obuna bo'lib qo'ysanglar xursand bo'laman bolalar. Ko'rdinglarmi bolalar, 32 mingga ko'pincha youtuberlar aytadi. Mana shu ko'p pul tiksanglar, mana shu yuta olasizlar, ko'p yusa chiqaza olasizlar deydi. Nima chiqaza olmadim, endi bilmadim, sizlarni omadinglar keladimi? Bir xil videolarimda omadim kelgan, bir xillarda videoimda omadim kelmagan. Bolalar obuna bo'lib qo'yinglar, iltimos. Hammalarga xayr. Aytgancha, bolalar, 60 UC beraman, agar yaxshi kommentariy yozib, obuna bo'lganligi, faqat obuna bo'lganligi tekshirib olaman, ne, bolalar. Obuna bo'lib, IDni ham qoldirib qo'yinglar, 60 UC tashlab beraman keyingi videoda, agar zonasida chiqsa. Hammaga xayr, bolalar. 1000 ta obunachi qilamiz. Hammaga xayr.